jazoni ijro etish tizimida 40 davlat unitar korxonalari barpo etilgan. Joriy yilda shu 40 davlat unitar korxonalar tomonidan 219 milliard so'mlik mahsulot ishlab chiqarildi. Shu bilan birga 15 milliarddan ortiq daromad ko'rildi. 2019 yil 29 yanvardagi 41-38 qarorlariga asosan hozirgi kunda 40dan ortiq yangi ishlab chiqarish sexlari barpo etildi. Bu bevosita tikuvchilik, beton mahsulotlari, g'ish ishlab chiqarish, qurilish materiallari ishlab chiqarish sexlari barpo etildi. Bundan tashqari 2000 tonnadan ortiq mahsulotimiz hozir ohak mahsulotimiz eksport qilindi. Buning natijasida 155 ming dollar nimaga hisob raqamga tushib, mana shu mahsulotlarni eksport qilishga muvaffaq bo'ldik. Mahkumlarni imkon qadar ko'proq oylik maoshlari bilan taqdirlash, shu bilan birga mehnatga bo'lgan munosabatlarini shakllantirish. Asosan bizda hozirgi kunda 88% ga ish bilan ta'minlash natijasiga erildi. Bu bo'yicha to'xtamaymiz. Prezidentimiz topshiriqlarini bajarish maqsadida to'liq 100% ish bilan ta'minlash imkonini yaratamiz. Imtiyoz sifatida ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarni soliq to'lovlardan ozod etilgan. Bundan tashqari bevosita tizim muassasalarida ishlab chiqarilgan Ichki ishlar vazirligi uchun tender savdolarsiz ishtirok etish belgilangan. Hozirgi kunga kelib mahkumlarga o'rtacha joriy yilda 11 oy mobaynidagi tahlili 1 millionga yaqin o'rtacha oylik maoshlari to'lanyapti. Aytganimdek, bevosita o'sha shart-sharoitlardan zamonaviy texnologiyalar olib kelish natijasida bu o'sha xorijiy mutaxassislar bilan o'zimizni mutaxassislar bilan menejerlar bilan hammasi bilan hamkorlikda o'sha ish o'rinlari qanday darajada bo'lishi shart hozirgi talablar asosida barpo etilyapti. O'tgan davr mobaynida 7761 nafar fuqarolar shaxslar yana jazoni ijro etish muassasidan qaytib kelib va aholi bandlik ko'maklashiga murojaat qilgan. Shundan 7154 nafari o'sha yana mehnatga loyiqatli. Qolgan qismi esa davolanish muassasalariga yuborilgan, pensiyaga chiqarilgan 1769 nafari aynan aholi bandlik ko'maklashish markazi tomonidan bevosita ishga joylashtirishga ko'maklashildi. Shundan yana 624 nafari yana kvotalangan ish o'rinlariga joylashtirildi. 1272 nafari endi haq to'lanadigan jamoat ishlariga jalb etildi. Albatta yana bu borada ishlarimiz tizimli ravishda amalga oshiramiz. Yana 2020 yilda hozirda 2000 o'sha jazoni ijro etish muassasalaridan qatgan fuqarolarning bandligini ta'minlash maqsadida ularga 2020 yilda yana ish o'rinlari zaxiralanib qo'yildi, ya'ni kvotalanib qo'yildi.